Assalomu alaykum. Bugun sizlar uchun TikTok va Instagramda mashhur bo'lgan MS oyoq massajyorini to'liq обзор qilib beraman. MS oyoq massajyori yoshi kattalar, otaxonlar va onaxonlar uchun juda ham foydali hisoblanadi. Oyoqning nozik nervlariga ta'sir o'tkazadi. Impulslar esa tarang mushaklarni bo'shashtirishga, qon aylanishini yaxshilashga, shu bilan birga eng muhimi, oyoqlarni zirillab og'rishidan xalos bo'lishga katta yordam beradi. Faqat uni muammoli joyga qo'ying va o'zingizni massaj qiling. Massajyorining siri uning tebranish tizimida. Go'yo millionlab barmoqlar bir vaqtning o'zida uqalayotgandek. Massajyor nafaqat mushaklarni chuqur uqalash, balki yog' hujayralarini ham parchalash uchun yetarlicha kuchli. Lekin ba'zida uxlashdan oldin yengil, yoqimli massaj qilishni xohlaysiz. Bu juda oson. Bir harakat bilan intensivlikni o'zgartiring.